Oy xudoyim. To'rt farzand. To'rt taqdir. Ularning hayotida bo'layotgan tuhmatlar. Nahotki otaning o'tmishida qilgan xatolari uchun farzandlariga berilgan jazo shu bo'lsa. Xudo xohlasa esalaman kelasin. Qiz topamiz, sovchilikka borasiz. Senimga ayting, ko'p ko'chaga chiqmasin iltimos. Akis, o'zlari bilan o'zlari bo'lib qolganlar. Ro'zg'orda hech narsa qolmaganda-da boshqa nima pishiraman? Tushunmadingmi sizni? Oilasimdan biror joyga jo'natvorsam bo'lmasmikin? To'g'ri aytasiz, oyi. Sizlar o'zi meni ham tan olmagansizlar. Jiddiy gaplashadigan vaqt keldi. Yangi mavsumda yangi serial. Tuhmat.